15% tuz eritmasidan 9 gramm suv bug'lanishi natijasida to'yingan eritma hosil bo'ldi. Bunda eritma massasi 2 martaga kamaydi. Cho'kmaga tushgan tuz massasini aniqlang. 100x gramm eritma olaman. 15%, ya'ni 15x grammi tuz. 85x gramm suv bo'ladi. Endi suv bug'lanishi va tuz cho'kmaga tushgandan keyin eritma massasi 2 martaga kamaygan, ya'ni 100 gramm eritma, 100x gramm eritma 2 marta kamayadigan bo'lsa, 50x gramm eritma qolgan bo'ladi. Erituvchanlikda 25 degan, ya'ni 100 gramm suvda 25 gramm tuz eriydi hamda 125 gramm to'yingan eritma hosil bo'ladi. Bizda hosil bo'lgan eritma massasini esa 50x deb aytib o'tgan. Bu orqali hosil bo'lgan eritma tarkibidagi tuzni topadigan bo'lsak, 10x chiqadi. Hosil bo'lgan suvning massasini topadigan bo'lsak, 40x chiqadi. Xo'sh, bizda dastlab 15x gramm tuz bor edi, oxirida 10x bo'lib qolgan. Ayirib tashlaydigan bo'lsam, cho'kmaga tushgan tuz massasini beradi, ya'ni 5x gramm tuz cho'kma. Endi dastlab 85x gramm suv bor edi. 9 grammi bug'landi. Oxirida qolgan suvning massasi 40x ga teng bo'lib qoldi. Tenglamani ishlaydigan bo'lsam, -9 teng -45x ga. X topishim 9 ni 45 ga bo'laman. Javob 0,2 chiqadi. Bizga cho'kmaga tushgan tuz massasini so'ragan. Cho'kmaga tushgan tuz massasini 5x deb belgilab olgandik. 5 ga ko'paytiradigan bo'lsam, 1 gramm chiqadi. Demak, to'g'ri javob D ekan.